Diqqat qiling, Soccer News'dan gapiramiz. Rossiya chempionatida top tepgan o'zbek futboli tarbiyalanuvchilari ko'p bo'lgan. Ular orasida Valeriy Kechinov, Andrey Pyatnitskiy, Mirjalol Qosimov, Andrey Fyodorov kabi o'z o'ynagan jamoalarning yetakchisiga aylanganlari ham bor. Bu ro'yxatga qaysidir ma'noda Eldor Shomurodovni ham qo'shish mumkin. Biroq Rossiyada nom qozongan o'yinchilarimizning aksariyati ancha tajriba to'plab, pishib yetilganidan keyin legioner maqomini olgan. Bu borada Abbosbek Fayzullayevning omadi chopdi. Yosh futbolchimiz CSKA o'tishi bilan o'zini Premier Ligada anchadan beri o'ynab yurgandek tutyapti. 20 yoshli legionerimizning ketma-ket 2-oy CSKA'ning eng yaxshi o'yinchisi bo'lgani, tur ramziy terma jamoalaridan muntazam o'rin olayotgani, uchrashuvlarning eng yaxshi futbolchisiga atalgan sovrinlarini qo'lga kiritayotgani shundan dalolat beradi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, bugun CSKA hujumchisini Abbosbek Fayzullayevsiz tasavvur qilish qiyin. Jamoaning deyarli barcha hujumlarini aynan o'zbek futbolchisi boshlab bermoqda. Ko'p hollarda Abbosning o'yini jamoasini murakkab vaziyatlardan olib chiqib ketayotgani ham bor haqiqat. Tabiiyki, Fayzullayev futbol jamoatchiligi tomonidan keng muhokama qilinmoqda. E'tiboringizga Rossiya futbolining taniqli vakillari hamyurtimiz haqida bildirgan fikr-mulohazalarini havola etamiz. Aleksandr Grishin, CSKA sobiq futbolchisi. Fayzullayev qishda Yevropaga ketib qolishi mumkinmi? Buni faqat Abbosning agentlari va klub rahbarlari biladi. Lekin bu juda sifatli o'yinchi ekani va armiyachilarning o'yinini sezilarli darajada kuchaytira olganini hamma tan olyapti. Bu foyda keltirayotgan juda yaxshi transfer. Vaqt kelib, Xudo yo'lini ochib, Fayzullayev xorijning kuchli klubiga o'tib ketsa, ana o'shanda u Yevropada o'ynashini tomosha qilamiz va nimalarga qodirligini baholaymiz. Mana Golovin Monakoda yaxshi o'ynayapti. Hammamiz uni eng kuchli legionerimiz deb maqtayapmiz. Fayzullayev CSKA'ning eng yaxshi transferi mi? Jamoaga qo'shayotgan hissasi shunday ekanini ko'rsatmoqda. Bu o'yinchi muntazam boshlang'ich tarkibda o'ynayapti. O'zi gol urdi va jamoadoshlariga golli paslar uzatishda davom etyapti. Roman Babayev, CSKA bosh direktori. Klubimizning skautlari Abbosbek Fayzullayevni uzoq vaqt davomida kuzatdi va uning maydonda noodatiy qarorlar qabul qilishi, yosh bo'lishiga qaramay ancha yetuk o'yin namoyish qilayotgani va yetakchilik qobiliyati yuqori ekanini tasdiqlashdi. Ana shunday o'yinchini transfer qilish imkoniyati paydo bo'lganida, vaziyatni qo'ldan boy bermay, bundan foydalanib qoldik. Yevgeniy Bushmanov, Rossiya yoshlar terma jamoasi sobiq bosh murabbiyi. O'tgan tur qahramonini aniqlash so'ralganda, Abbosbek Fayzullayevni tanladim. Nijniy Novgorodga qarshi juda faol o'ynadi va 2 ta golda bevosita ishtirok etdi. Menga bu yarim himoyachi rosa yoqadi. Ayniqsa, intellekti va texnikasi ma'qul kelyapti. Endigina 20 yoshga to'lganiga qaramay, maydonda juda aqlli qarorlar qabul qiladi. Kutilmagan harakatlar bilan vaziyatdan chiqib ketadi. Qo'shimchasiga juda mehnatkash. Rossiya Premier Ligasida bunaqa futbolchilar barmoq bilan sanarli darajada kam.